Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, YouTube ishqibozlari. Bugungi montajimiz Quvasoy shahar Mo'yan MFS'da. Bitta plastmassa romlar va plastmassa eshik ham alyuminiy eshik romlar zakaz olingan. Hozir 4ta katta romlar tayyor bo'lgan. Bularni montajini tugatdik, xudo xolosa. Shularni bir qator sizlarga ko'rsatib, obzor qilmoqchimiz qisqacha. Romimizning razmeri 1.98 ga 2.50 bo'lgan, 4ta bir xil yasalgan. Devaga framuga qilingan, 2 ga bo'lib, pastda 4 ga bo'linib, 2 ta ochilish qo'yilgan bunga. 40 lik podokonliklar qo'yilgan, devori 2 g'ish bo'lgani hisobiga 40 lik podokonlik qo'yib berdik. Akfaning o'zini podokonligidan ko'rinishi mana shu ko'rinishda bo'lgan, pastda 4 ga, deva framuga 2 ga bo'lingan. 2 ta ochilish qilingan. Ochilishlari oddiy obichni ochilish, 2 qavat oq ayni qo'yib berilgan. Sifati juda yaxshi. Akfaning o'zini polni aksessuarlaridan hamda o'zini metalli hammasi o'zini 100% mahsulotlardan ishlatilgan. Sifati juda yaxshi. Mana ularni ham ochilish, yopilishlarini ko'rishlaringiz mumkin. Nihoyatda sifatli bo'lib chiqadi, xudo xolisi. Spanetlar uzun oxirigacha qanotga moslab qo'yilgan. Rezinalar Akfaning o'zini rezinalardan ishlatilgan. Ochganda ham mana xalaqit bermaydi, oxirigacha ochilib, parda ilinganda ham xalaqit bermaydigan holatda qilib yasaldi. Keyingi romlarni ko'rsatadigan bo'lsak, 4ta bir xil razmerda, bu tomonlari zolotoy dub alyuminiyadan bo'lgan, o'rtada kalidor bo'lgani uchun bular alyumin bir qavat oyna bilan qilingan. Zolotoy dub seriyali bo'lgan eshiklar. Pastda PVC lambir qo'yib bergan. Bu tomonda xuddi o'sha razmerimizda yana bitta bor 40 lik podokonliklar penalar urib qatirilgan. Hozir oxirgi ishlari shu podokonlik krishkalarini qo'yilyapti. 40 lik podokonlik bilan. Buni bittasini bahosi 4,5 million so'mga tushdi. Ochilishlarini ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham xuddi shunaqa holatda ochganda hech narsaga xalaqit bermaydigan qilib yasalgan. Bittasini bahosi 4,5 million so'm atrofida chiqdi. Endi batta общий summa hisoblangan hamma ishlar bilan. Saydentlarga e'tibor beringlar. Akfaning o'zini saydentlari, rezinalari ham Akfaning o'zini 5107 rezinasidan juda sifati yaxshi, uzoq muddat xizmat qilib beradi, xudo xolasa. Ruchkalari mana ko'rib turasizlar, logotipiga e'tibor beringlar. Akfaning o'zini firmaning ruchkalaridan ishlatilgan. Petlalari ham xuddi Akfaning o'zinikidan. Mana krishkalar qo'yilgan. Polni aylantirib penalar urildi, taglari bilan urib. Podokonliklarni juda mustahkam qilib o'rnatib berdik. Ochilib, yopilishlari ham hammasi juda sifatli. Saydentlar 5200 seriyali profil uchun mo'ljallangan saydentlar Akfaning o'zinikidan. Hozir sizlarga tashqari tomondan ko'rinishini ham ko'rsataman. Petlarga e'tibor beringlar, Akfaning o'zini petlari va logotiplari bilan turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Akfaning o'zini mahsulotlardan ishlatilgan bo'lgan. Mana ruchkalar Akfaning o'ziniki. Oynalar 2 qavat bo'lgan. Hozir tashqari tomondan ko'rinishini ham ko'rsatib o'taman. Eshiklar alyumin zolotoy dub, bir qavat gulli oyna qo'yilgan. Hozir tashqi tomondan ko'rinishini ham sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. 4ta rom qo'yilgan, bir xil razmerda. Yoniga mana eshiklar yasalyapti hozir, plastmassa eshiklar bor. Bu tomonda alyuminiy eshiklar, romlar. Bularni ham to'liq obzorini yana chiqaramiz.